Hammaga salom bolalar, xush kelibsizlar yangi videomizga. Bugun sizlar bilan hamma telefonga bo'ladigan bunaqa tugmachani bosib, ichsangiz Instagramga, R chizsangiz YouTube'ga, D chizsangiz o'yin kameraga, S chizsangiz mana S chizsangiz o'yinga kirib ketadigan funksiyani o'rgatib qo'yaman. Sizlar videoni boshlashimizdan oldin layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hop, birinchi, hop, Play Marketga kirasizlar. Mana Play Marketga kirasizlar. Yozasizlar bu yerga ga yo'q. To'rttalarda hozir gaz. Gazsura deb yozasizlar va bunaqa ilova chiqadi. Bunga kirasizlar, men tortib bo'lgandim. Keyin Get Startga kirasizlar. Bosasizlar. Keyin qaranglar. Mana ochish. Ichiga kirib, mana ichidagilarni mana chizasizlar. Mana Gazsuraga kirib, mana hop. Bunday qilib turib, bu yerga masalan G chizamiz. G qilib turib, bunday qilib turib, Gga masalan Gga mana Adonis qo'yamiz. Bu yerga Adonis qilib qo'yamiz va птичкani bosamiz. Keyin reklama bo'ladi. Reklamani o'tkazib. Ko'raychi. Reklamani o'tkazib. Endi G ga Adonis. Endi G chizamiz. Mana ustiga bosib turib, G chizsak, Adonis kirib ketdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.